Bermaysiz. Nimaga axir? Biz bu pullarni qancha qiynalib topganimizni bilasizmi? Axir akam bo'ladi. Bermaysiz. Sohiba yo'limdan qoch. Yo'q. Qoch dedim senga. Ukajon seni yarasi ovora qildim. Unaqa demang aka, mana bu so'ragan pul aka. To'g'risi rosa xijolat bo'lyapman oldingda. Xijolatli joyi yo'q akajon. Olib ishlaringizni bitqasangiz bo'ldi. Xudo xolasa tez kunda qaytaraman. Xo'p aka, aka-ukaning o'rtasida qarz bo'lmaydi. Ishlaringizni bitkazing bo'ldi aka. Ukajon men boray unda. Ukajon rahmat senga. Xo'p akajon, yaxshi et bo'ling. Bizniki ham borgina. Uylarga salomat bo'ling aka. Qachongacha mana shu akangiz uchun yashaymiz? Ularni qarang, dang'illama hovlilari bor. Biz bo'lsa mana shu chirigan 2 xonali uyda yashayamiz. O'lganimda tobutimni akam ko'taradi. Sen emas. Assalomu alaykum akajon, yaxshimisiz? Ukajon, Hozir bu olijanob erim qolgan pullarni ham berib olsa bo'ldi. yaxshimisan? Rahmat, yaxshi keldingizmi? Fe'ling yaxshimi? Ha, uydagilar hammasi bor. O'zizda-chi? Ukajon, mana shuni ol. Bu nimaga aka? Niyat qilib qo'ydim. Meni ham ukam yaxshi mashinalar haydaydi deb. Hozircha qurbim yetgani shu. Bu senga sovg'a. Qala oqibatimiz yo'qolmasa, sen bilan birgalikda ko'p ishlar qilamiz. Yaxshi kunlarga hayday ukajon. Bu dunyoda ota-onadan keyingi inson aka-uka bo'lar ekan. Har doim ukalar uchun aka, otadan keyin ota o'rnini bosar ekan. 5 kunlik dunyoda hamma narsa bo'lishi mumkin.